Bugun Bollywood Battle manimcha Rashidov Store do'konimizda bo'ladi, chunki akamlarning o'zlari shu yerdalar. Yo, aziz do'stlar, bugun Bollywood Battle emas, Apple Battle bo'ladi, xudo xohlasa. 16 bilan 17 o'ynaydi. Manimcha, 17 aniq yutadi. Bilmadim. Xullas, sizlarga ham tavsiya qilamiz. Ikki ochib ko'rasiz. Xo'sh, qani bismillah. Dedim. Pastni ham ochaymi, ochmaymi? Oching. Shunaqa ochishlarni yaxshi ko'raman deydi. Ha, aziz do'stlar, va nihoyat, mayli. O'zi ancha oldin edi, mayli. Silver rang. Ko'pchilik oranj, oranj deydi. Silver, erkaklarga manimcha silver. Zo'r. Qani? Bismillah. Bu yoqdan ko'tarib. Gap yo'q. Bunaqa ko'rasiz. Narxlar ma'qul bo'ldimi? Narxlar zo'r, ajoyib. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Ayniqsa trading xizmati ham bor ekan. Mana 16 ni olib qolib, o'rniga 17 qilib berishyapti. Narxlarni ham juda ham zo'r qilib berishdi. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, yetkazib berish xizmatimiz ham bor.